assalomu alaykum akalar ukalar musofirda yurganlar piter moskva degan chat bor telegramda ehtiyot bo'lib foydalaninglar men moskvaliklar men moskvaga ketyap turib shu piter moskva xizmatidamiz degan chatdan taksi zakaz qilgundim taksisi ertalab soat to'rtlarda kelib meni olib yo'lda ketyap turib telefonimdan muzika eshitib ketaylik meniki anaqa yo'l ko'rsatib ketyapti dedi men rozi bo'lib telefonimni nimaga berib aa qo'shig'ini qo'yib qo'yib bluetooth orqali qo'shiq eshitib ketdik o'ttiz minut qirq minut yurganimizdan keyin aka ana magazin bor ekan shahardan chiqib kelsangiz u pechene hnlar qimmat bo'ladi yesanglar olib olinglar dedi yonida bitta sherigi ham bor edi vodитель anaqa pasсажир debman o'zimga o'xshagan ho'p deb magazinga to'xtadik men suv olib olay deb tushib suv olib chiqsam moshina yo'q uch soat a shu yerda turdim endi zapravkaga kirib ketgandir bir ishi bo'lgandir deb xayolimga ki, kelmabdiki aldab ketgani men uch soat turganimdan foydalanib чerez onlane telefonimdan kirib kartamdagi pullarni deyip ham yechib olibdi kartamda yigirma besh ming o'ttiz ming pul bor edi keyin whatsappdagi bari kontaktdagi tanish bilish ukalarim akalarimga men militsiyaga sahar ertalabda tushib qoldim iltimos pul tashinglar kartamga deb uch mingdan bir oltita odamdan pul olibdi o'zimni tanishlarimdan men to ta kartani blokirovka qilganimchu hamma yo успть ilolbdi yonimda telefon yo'q edi blokirovka ham qilolmadim и e birovlarga aytolmadim men shunaqa bo'lib qoldim deb ko'chada sahar soat to'rt beshlarda odam kam bo'larkan telefon ham uchratolmadim shuning uchun ehtiyot bo'linglar akalar <laughs> bunaqa mashinanglar ko'payib ketibdi mana shu piter moskva xizmatidamiz degan chatda shunaqa ish bo'ldi